Ha, kelishtirib ayting. Yo'q, aka, Qarang, bo'lishi shu. 1.8 motor qilingan, to'g'rimi? Nimalar qilingan, ayting endi. Aka, qilgan narsalari полный 4-1 блокировка коробка. Hov gapsalar boshdan oxirigacha receiver, kirish chiqish полный porting bo'lgan. Porshnilar usti olingan. Faqat без настройка turibdi, без распредвал. 1.8 atmos. Почти full. Narxini 2200 ga beramiz, ha? Yo'q, aka. Nechi pul? Oxiri shu 2,5, aka. Hozir 2400 dedi. Hozir aytdingiz 2400. Mana qarang, berli 2400 emas, 2300 qo'yamiz, sotamiz, qaymi? Bu panorama lyuk bilan berasizmi? Mana ko'rganmisiz shunaqa lyuklik mana. Panorama qilingan. Mana salonlarning holati. Bitta bagajdan bosingda bagajni. Ochiladimi bagaji? Hozir qorcha holatda turibdi. Qayerdansiz, aka, o'zi? Selskiy. U generalniy ham bo'ladi, ha? Bo'ladi, chiqadi. Qarang, 2300 qo'ydim. Agar kimdan kim qiziqish bo'lsa, aloqaga chiqasiz sizga, xo'pmi? Beramiz. Qaymi 2300 ga? Ha, endi telefon qilsalar.